60 ta mashina bilan sizlarni kutib olamiz. To'ppa to'g'ri eshityapsizlar. Joyimizni kengaytiryapmiz. Mashinalar assortimentini kengaytiryapmiz, foizlarni pasaytiryapmiz, oylik to'lovlarni pastlatyapmiz va bosh to'lovlarni ham pastlatyapmiz, tan narxini ham pastlatyapmiz. Demak, sizga Damas kerak, mana полный Damaslarimiz, Damaslardan muammosi yo'q. Hamma sizlar uchun. Bu tomonda mana Kobuslarimiz bor, pachka-pachka, Trackerlarimiz bor. Mashina muammosi yo'q. Ha, aytgancha, o'zingiz minib yurgan yili eski Jigulimi, Matizmi, Nexia 1mi, Nexia 2mi, любой mashinani olib kelayotgan bo'lsangiz, o'zingizni nomingizga ortiqcha yugur-yugurlarsiz, uyni залог ga qo'ying demaymiz. Kafillarsiz va ish haqilarsiz o'zingizni nomingizga mashina qilib beramiz. Xo'p, kredit xizmatlari zo'r ishlayapti. Yili eski mashinamni olib ketsam, 18, 19 mashina qilib beradi deb o'ylaysizmi? Yo'q, biz 22, 23, 24 yilda ishlab chiqargan mashinalarni o'zinglarni nominglarga qilib beramiz. Hozir mana Gentra, Nexia 3 mashinada muammosi yo'q. Bu tomonda tradingga olib qo'ygan mana Sparkimiz va anaqamizni ko'rishinglar mumkin. Jigulini tradingga olamiz va xalq uchun arzon narxlarda sotamiz. Xo'p, tushuntiraman. Bizni joyimiz Toshkent shahri, Indeks bozori, F3 blok bo'ladi. Telegramda Ishonch Avto Shuhrat deb yoziladi. Telegram kanalimiz chiqadi. Har kuni ertalab 9 dan kechki 9 gacha ofisimizda odam bo'ladi. Xo'p, tushuntiraman. Narx-navolar qanaqa deganlarga, bizga kelib turib 200 dollar bilan ham mashina olib ketsangiz bo'ladi, 1000 dollar bilan ham mashina olib ketsangiz bo'ladi, 2000 dollar bilan ham mashina olib ketsangiz bo'ladi. Qancha pul kam to'lasangiz, oylik to'lov baland chiqadi, qancha ko'p to'lasangiz, oylik to'lovi shuncha past chiqadi. Xo'p. Kobaltlarimizni terib qo'yganmiz 22, 23, avtomat, mexanika, benzin, metan, propan, farqi yo'q, kelaverasizlar. Yili eski любой turdagi mashina olib kelayotgan bo'lsanglar, mana shunaqangi yili yangi mashinalarni o'zinglarni nominglarga qilib beramiz. Sizni qo'lingizda qancha pulingiz bor, nima mashina olmoqchisiz va oyiga qanchadan to'la olasiz? Shuni kommentariyada yozib qoldirsangiz, biz sizlarga aloqaga chiqamiz. 95 702 19 49, 90 123 42 42 admin raqamlari bo'ladi. Mashinalar выбор i ko'p, qayta Nexuslarimiz mana. Bularni aksiyaga qo'yib yuborganmiz. Oylik to'lov 2 million 800 ming atrof chiqadi. 4 yilga qilib beramiz. Videoga albatta layk bosib, yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Hammanglarni Ishonch Avtoda kutamiz. Kuta!